İctimai tarmoqlarda tanınışga bo'lgan ishtiyoq yoshlarimiz orasida shu qadar urfga kirdiki, maqsadi yo'lida o'zini turli kuylarga solayotgan, o'zligi, milliy qadriyatlarni unutgan ayrim qo'shtirnoq ichidagi mashhurlar hatto hayoti, sog'ligi va o'zgalar hayotini ham xavfga qo'yishdan tap tortmayapti. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda anchagina tanilib ulgurgan vaynerlardan biri suratga olgan video tasvirda ham ana shunday xavfli holat aks etgan. Buxoro shahrining Namozgoh ko'chasida suratga olingan video lavhada vayner o'z boshqaruvidagi Nexia avtomashinasi da harakatlana turib yo'l belgisiga qasddan shikast yetkazadi. İki nafar lavha qahramonini ustiga avtomashinani tikka haydab borib, oqibatda yo'l belgisiga borib urilgan Vayner bu lavhasi bilan nima demoqchi bo'lgani o'zigagina ayon. Video tasvir bo'yicha viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilib, transport boshqaruvidagi haydovchining shaxsiga ham, avtomashina egasi shaxsiga ham oydinlik kiritildi va mashina jarima maydoniga joylashtirildi. Yanada mashhurlik istagan Vayner va uning 4 nafar sheriklariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan ma'muriy ish qo'zg'atilib, ish jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro shahar sudida mazmunan ko'rib chiqildi. Qonunni bilmaslik jazodan ozod etmaydi degan ibora sud qarori bilan ma'muriy jazoga tortilgan qahramon Vaynerlar misolida yana bir karra o'z isbotini topdi. Sud tomonlar ko'rsatmalarini tinglab, ish hujjatlarini o'rganib, qoidabuzarlarga nisbatan ma'muriy qamoq jazosi tayinlashni lozim topdi. Mazkur holatda ishtirok etgan jami 4 nafar fuqarolarga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi tartibida 5 yilga ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Shuningdek, ushbu holatni asoschisi bo'lgan Samadov Xolijon Ulug'bek o'g'li tomonidan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125 moddasi 1 qismi, 128 moddasi prim 5 2 qismi, 147 moddasi hamda 183 moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarliklar sodir etilganlikda aybli deb topilib, uzul kesil 34 moddani qo'llagan holda 7 yilga ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Biz shu o'rinda barcha ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilaridan bu kabi qo'pol xatti-harakatlarni aslo takrorlamasliklarini, ushbu xatti-harakatlar yakunda ayanchli yakun topishi mumkinligini yana bir bor eslatib o'tamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan har qanday holat uni kuzatayotgan yoshlarimiz tarbiyasiga ta'sir qilmay qolmaydi. Bugun ma'naviy yuksaklik, vatanparvarlik, o'zlikni anglash yo'lida qilinayotgan minglab sa'y-harakatlarga afsuski birgina bema'ni video soya soladi. Mashhurlik ortidan quvayotgan, shu orqali kun ko'rayotgan vaynerlar ham afsuski shu xalqning farzandlari. Yurt kelajagi uchun daxldorlikni unutganlarni jamiyat ham, xalq va millat ham kechirmaydi.